Сайлоу қонунчилигига кўра Қорақалпоқистон Республикаси жуқорғи кенгеси маҳаллий кенгешлар депутатлари сайланганидан кейин бир ой муддатда сенат аъзоларининг сайлови ўтказилади. Ани кунларда республикамиз ҳудудларида ушбу жараёнлар амалга оширилиб, олий мажлис сенати таркиби шакллантирилди. Бүгін Нүкіс шахрыда Өзбекстан Республикасы Олий Мәжілісі Сенаты азоларыны сайлаш бойынша Қорғалпақстан Республикасы Жоғарғы кенгесі, халық депутатлары шахар ва туман кенгешлерінің қошма мәжілісі болып өтті. Сайлаушыларының шоншыны қозонып, халық намайандасы болген 490 нафар түрлі бүгіндегі депутатлар орасыдан ең мұнасыпларыны худуди вәкіллік органыға сайлап олышке бағышланген мәжілісті сөзге чыққанлар томандан республиканың үштімой сиоси хайотыда фауэллік көрсетіп келеваткен депутатларының номзотлары мухокамага қойылды. Яшырын овоз беріш йолы білан депутатлар 6 нафар ең мұнасып номзотларыны Өзбекстан Республикасы Олий Мәжілісі Сенаты азолыгіге сайладылар. Мәжілісті оларның өз зыммасыға юклатілген масулиятлы вазифаны ало дәрежеде бажарып, ватанымызның хар томонлама гүллап ривожланышыға хысаларыны қошышыға кәтті шонш білдірілді. Бухарода халық депутатлары вилоят, туман ва шахар кенгешлари депутатларининг қўшма мажлиси бўлиб ўтди. Унда Ўзбекистон Республикаси Олий Мажлисининг Сенатига Бухоро вилоятидан Сенат аъзоларини сайлаш масаласи муҳокама қилинди. Мажлисда Ўзбекистон Республикаси Сайлов кодексининг тегишли моддасига асосан маҳаллий кенгешлари депутатлари орасидан ҳудудий вакиллик органи бўлган Сенатга вилоятимиздан Сенат аъзолигига номзодлар тавсия этилди. Депутатлар ko'rsatilgan nomzodlar bilan keng tanishtirildi. O'tkazilgan yopiq yashirin ovoz berish yakunlariga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zoligiga saylandilar. Shu bilan xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlarining qo'shma majlisi yakunlandi. Andijon shahridagi yoshlar markazida xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashlarining qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. Unda viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatlari, faollar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Kun tartibiga bitta O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senatiga Senat a'zolarini saylash to'g'risidagi masala kiritildi. Qonunchilikka muvofiq Senat a'zolari saylovi yashirin ovoz berish yo'li bilan o'tkaziladi. Sanoq komissiyasining raisi qo'shma majlis ishtirokchilariga yashirin ovoz berish tartibini tushuntirdi. Shundan so'ng ovoz beruvchilar ro'yxati aniqlashtirildi va saylov byulletenlari imzolanib, muhrlandi. Saylov kodeksiga muvofiq deputatlar yashirin ovoz berish kabinasida Senat a'zoligiga nomzod uchun ovoz berdilar. Ovoz berish natijalariga ko'ra, qo'shma majlisda hozir bo'lgan deputatlarning 50%dan ko'p ovozni olgan 6 nafar nomzod viloyatdan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zoligiga saylandi. Jizzax viloyatida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga Jizzax viloyatidan vakillar saylashga qaratilgan xalq deputatlari viloyat tuman va shahar kengashlarining qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. O'z navbatida maslahat kengashi maxsus ajratilgan xonadagi muhokamalar davomida katta amaliy tajribaga ega bo'lgan hamda davlat va jamiyat faoliyatining turli tarmoqlarida alohida xizmat ko'rsatgan eng obro'li deputatlar orasidan Senat a'zoligiga nomzodlarni yashirin ovoz berish byulletenlariga kiritish bo'yicha taklif tayyorlab, deputatlar e'tiboriga havola qildi. Saylov kodeksiga ko'ra Senat a'zolari saylovi yashirin ovoz berish yo'li bilan o'tkazildi. Ishtirokchilar yashirin ovoz berish kabinasida Senat a'zoligi uchun o'zlari yoqlagan nomzodga ovoz berdilar. 6 nafar Senat a'zolari ma'lum bo'ldi. Parlamentga saylanganlarning o'z hayotiy tajribasi, fikri va dunyoqarashi hozirgi islohotlar jarayonida tashabbuskor ekanligi e'tirof etildi va ishonch bildirildi. O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga muvofiq Senat a'zolarining saylovi mahalliy kengashlar deputatlari saylanganidan keyin bir oydan kechiktirmasdan o'tkazilishi lozim. Markaziy saylov komissiyasi qaroriga ko'ra, bugun Navoiy viloyatida deputatlarning qo'shma yig'ilishi bo'lib o'tdi. Dastlab maslahat kengashi a'zolari, shundan so'ng esa saylov kodeksiga muvofiq sanoq komissiyasi a'zolari tasdiqlandi. Deputatlarga senatorlikka nomzodlar haqida ma'lumotlar berildi. Ma'lumki, qonunchilikka muvofiq Senat a'zoligiga respublikamiz hududlaridan 6 nafardan nomzodlar saylanadi. Shunga ko'ra deputatlar yashirin ovoz berish yo'li bilan senatorlarni sayladilar. Qo'shma yig'ilishda so'zga chiqqanlar Senat a'zoligiga saylanganlarga ishonch bildirishdi. Namangan viloyati shahar va tuman kengashlarining qo'shma majlisida Markaziy saylov komissiyasi a'zosi ishtirokida qo'shma yig'ilish raisi tasdiqlandi. Maslahat kengashining qaroriga ko'ra yashirin ovoz berish byulleteniga kiritish uchun Senat a'zoligiga nomzodlar bo'yicha takliflar o'qib eshitirildi. Shundan so'ng nomzodlarning alohida eshituvi, muhokamasi va yoqlab ovoz berish natijalariga binoan ularning saylov byulletenlariga kiritish bo'yicha qaror qabul
qilindi. Tekshirish qonunchilikka asosan ovoz berish jarayonlari boshlandi. Natijaga ko'ra deputatlarning 50%dan ko'p ovoziga ega bo'lgan 6 nafar nomzod Namangan viloyatidan Oliy Majlis Senati a'zoligiga saylandi. Mahalliy kengashlar deputatlari, faollar ishtirokida Samarqand shahridagi yoshlar markazida o'tkazilgan xalq deputatlari Samarqand viloyat, tuman va shahar kengashlarining qo'shma majlisida deputatlar, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga Samarqand viloyatidan vakillar saylash to'g'risidagi masalani ko'rib chiqishdi. Maslahat kengashi tomonidan fan, ishlab chiqarish sohasida hamda davlat va jamiyat faoliyatining boshqa tarmoqlarida katta amaliy tajribaga ega bo'lgan hamda alohida xizmat ko'rsatgan eng obro'li 6 nafar mahalliy kengash deputatining nomzodi Oliy Majlis Senati a'zoligiga ko'rsatildi. Senat a'zolarini saylovi barcha demokratik talablar asosida har bir ishtirokchining o'z xohish irodasini erkin ifoda etishi orqali o'tkazildi. Sanoq komissiyasi belgilangan tartibda nomzodlarga berilgan ovozlarni sanab chiqib, natijalarni e'lon qildi. Unga ko'ra ko'rsatilgan 6 nafar nomzodlar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zolari etib saylandi. Xalq deputatlari Sirdaryo viloyat tuman va shahar kengashlari deputatlarining qo'shma majlisida 6 nafar senat a'zolarini saylab olish masalasi ko'rib chiqildi. Maslahat kengashining xulosalariga ko'ra viloyatdan senat a'zoligiga nomzodlar ko'rib chiqildi. Nomzodlar deputatlar tomonidan bir ovozdan ma'qullangach, saylov byulletenlariga kiritish haqidagi majlis qarori qabul qilindi. Yashirin ovoz berib bo'lingach, deputatlar byulletenlarni barcha uchun ko'rinarli joyga qo'yilgan saylov qutisiga tashladilar. Ovoz berish jarayonlari tugagandan so'ng sanoq komissiyasi belgilangan byulletenlarni sanab chiqishdi. Yashirin ovoz berish natijalari sanoq komissiyasi rais tomonidan o'qib eshitirildi. Unga ko'ra viloyatdan 6 nafar senator Oliy Majlis yuqori palatasiga saylanishdi. Dastlab O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi a'zosi ishtirokida qo'shma yig'ilishning raisi tasdiqlandi. Shundan so'ng deputatlar kun tartibidagi masala yuzasidan qo'shma majlis ishini olib borish uchun ishchi hay'ati, tushgan takliflarni hisobga olish va qabul qilinadigan qarorlarni rasmiylashtirish uchun majlis kotibiyati, Oliy Majlis Senati a'zoligiga nomzodlar ko'rsatish bo'yicha maslahat kengashi hamda yashirin ovoz berishni o'tkazish va uning natijalarini aniqlash uchun sanoq komissiyasi a'zolarini sayladilar. Maslahat kengashi raisi yashirin ovoz berish byulleteniga kiritish uchun Senat a'zoligiga nomzodlar bo'yicha taklifni o'qib eshittirdi. Nomzodning alohida eshituvi, muhokamasi va yoqlab ovoz berish natijalariga ko'ra ularni saylov byulleteniga kiritish to'g'risida qaror qabul qilindi. Shundan so'ng qonunchilikka muvofiq deputatlar yashirin ovoz berish kabinasida Senat a'zoligiga nomzodlar uchun ovoz berdilar. Ovoz berish natijalariga ko'ra 6 nafar nomzod Surxondaryo viloyatidan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga saylandi. Majlisda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatiga nomzod sifatida ko'rsatilgan deputatlarga viloyat faollari tomonidan katta ishonch bildirildi. Toshkent viloyatining Chirchiq shahridagi kimyogarlar madaniyat saroyida xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlarining qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. Hay'at kengashi majlis kotibiyati 23 nafar deputatdan iborat maslahat kengashi tuzildi. Maslahat kengashining alohida o'tkazilgan yig'ilishidan so'ng kengash raisi senatorlikka tavsiya etgan 6 nafar nomzodning tarjimai holini o'qib eshittirdi. Yig'ilishning tegishli qaroridan so'ng sanoq komissiyasi tomonidan byulletenlar tayinlandi va deputatlar maxsus jihozlangan xonalarda senat a'zoligiga nomzod uchun ovoz berdilar. Ma'lum muddatdan so'ng sanoq komissiyasining hisoboti o'qib eshitildi va yig'ilish qarori qabul qilindi. Unga ko'ra Toshkent viloyatidan 6 nafar vakil Oliy Majlis Senati a'zoligiga saylandi. Farg'ona shahrida xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlarining qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. Kun tartibiga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga Farg'ona viloyatidan vakillar saylash to'g'risidagi masala kiritildi. Qo'shma majlisining raisi, majlis ishini olib borish uchun ishchi hay'at, sanoq komissiyasi saylandi va tushgan takliflarni hisobga olish va qabul qiladigan qarorlarni rasmiylashtirish uchun kotibiyat tuzildi. Maslahat kengashi Senat a'zoligiga nomzodlar ko'rsatish masalasini ko'rib chiqdi. Qo'shma majlisda maslahat kengashi tomonidan Senat a'zolarini saylash bo'yicha saylov byulleteniga kiritish uchun taklif etilgan nomzodlar muhokama etildi. Deputatlar yashirin ovoz berish kabinasida Senat a'zoligiga nomzodlar uchun ovoz berdilar. Ovoz berish natijalariga ko'ra qo'shma majlisda hozir bo'lgan deputatlarning 90%dan ko'p ovozni olgan 6 nafar nomzod Farg'ona viloyatidan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga saylandi. Xalq deputatlari viloyat tuman va shahar kengashlarining qo'shma majlisida kun tartibidagi asosiy masala O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatiga viloyatdan senat a'zolarini saylash bo'ldi. Unda 401 nafar deputatlar ishtirok etdi. Viloyat, shahar va tuman kengashlari deputatlaridan saylangan maslahat kengashi a'zolari alohida xonada O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga nomzodlar ko'rsatish bo'yicha fikrlashib oldilar. Maslahat kengashi tomonidan senat a'zolarini saylash bo'yicha o'tkaziladigan yopiq yashirin ovoz berish saylov byulleteniga kiritish uchun tanlab olingan 6 nafar
Bahor mahalliy kengash deputatining nomzodi qo'shma majlisga taqdim etildi. Ochiqlik, oshkoralik bilan o'tgan muhokama davomida deputatlar nomzodlarning faoliyati, hayot tajribasi, ishchanlik, tashabbuskorlik, tashkilotchilik fazilatlari to'g'risida o'z fikr mulohazalarini bildirdilar. Ovoz berish natijalariga ko'ra, qo'shma majlisda hozir bo'lgan deputatlarning 50%dan ko'p ovozni olgan 6 nafar nomzod viloyatdan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga saylandi. Qashqadaryo viloyatida ham xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlarining O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatiga a'zolarini saylash bo'yicha qo'shma majlisida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zoligiga Qashqadaryo viloyatidan vakillar saylash to'g'risidagi masala muhokama qilindi. Fan ishlab chiqarish sohasida hamda davlat va jamiyat faoliyatining boshqa tarmoqlarida katta amaliy tajribaga ega bo'lgan hamda alohida xizmat ko'rsatgan eng obro'li 6 nafar mahalliy kengash deputatining nomzodi qo'shma majlis muhokamasiga taqdim etildi. Ochiqlik, oshkoralik bilan o'tgan muhokama davomida deputatlar nomzodlarning har birining faoliyati, hayot tajribasi, ishchanlik, tashabbuskorlik, tashkilotchilik fazilatlari to'g'risida o'z fikr mulohazalarini bildirishdi. Deputatlar Senat a'zoligiga o'zlari munosib deb bilgan nomzodlarga ovoz berishdi. Saylov natijalariga ko'ra 6 nafar nomzodning barchasi qo'shma majlisda ishtirok etgan saylovchilarning ko'pchilik ovozi bilan O'zbekiston Oliy Majlisi Senati a'zoligiga saylandi. Xalq deputatlari Toshkent shahar va tuman kengashlari deputatlarining qo'shma majlisida dastlab kun tartibiga qo'yilgan yagona masala, ya'ni senatorlar saylovini o'tkazish qonun qoidalari bo'yicha tushuntirish berildi. Qatnashchilar tomonidan saylangan kotibiyat, maslahat kengashi va sanoq komissiyasi vakillari ishga kirishdi. Senatorlikka nomzodlar haqida deputatlarning fikr mulohazalari tinglandi. Muhim siyosiy jarayon barcha demokratik tamoyillar va xalqaro huquq me'yorlariga mos holda yashirin ovoz berish yo'li bilan o'tkazildi. Sanoq komissiyasining bayonotiga ko'ra, ovoz berishda 362 nafar deputat ishtirok etgan bo'lsa, shundan 11 ta saylov byulleteni haqiqiy emas deb topildi. Senatorlikka ilgari surilgan barcha nomzodlar yetarli ovoz bilan ushbu lavozimga saylandilar. Yangi senatorlar qonunchilikka asosan Oliy Majlis yuqori palatasida 5 yillik muddat davomida turli qo'mitalar tarkibida faoliyat olib borishadi. Rahmat.